o'zini hurmat qiladi yoki o'zini hurmat qilmaydi endi uchinchisi pulga munosabati pul bu qo'lning kiri pulsiz hech narsa bo'lmaydi deyishingiz mumkin farzandingizga qarang unga qanaqa boylik bermoqchisiz xarakter boyligini bering xarakter nima xarakter bu sizning boyligingiz xarakter bu siz haqida gapirib beradigan o'zgacha faqat faqat sizga xos bo'lgan sifatlar to'plamidir xarakter nima degan savolga psixolog psixoterapevt va psixiatr sifatida javob beraman xarakter insonni o'ziga o'zgalarga jamiyatga pulga mehnatga munosabati asosida yashash tarzini xarakter deb ataymiz mana qarang demak insonni o'ziga munosabati mana inson o'ziga qanaqa munosabat qiladi o'zini hurmat qiladi yoki o'zini hurmat qilmaydi o'zini biron narsaga qodir deb saniydi yoki o'zini hech narsaga qodir emas deb sanaydi o'zini kasalman deb biladi yoki o'zini sog'lom deb biladi ya'ni xarakter degani insonni o'ziga munosabati ekan bu samotsenka ya'ni o'zini baholash degani demak xarakterning birinchi yo'nalishi bu insonni o'ziga bo'lgan bahosidir ya'ni buni otini samo otsenka yoki o'ziga baho işte, berish deb ataymiz ikkinchi mana shu inson o'ziga baho bergandan keyin endi jamiyatdagi insonlarga baho beradi jamiyatdagi insonlarni yaxshi yomon ular menga xizmat qilsin ya'ni egoizm yoki men ularga xizmat qilay deb qaraydi buni esa buni oti esa altruizm deb ataladi mana chizdim jamiyat jamiyatdagi insonlarga qarab ularni ular menga xizmat qilsin desa bu egoizm egoizm yoki men ularga xizmat qilaman desa buni otini altruizm deb ataymiz endi uchinchisi pulga munosabati pul bu qo'lning kiri pulsiz hech narsa bo'lmaydi deyishingiz mumkin agar insonni pulga munosabati pul qo'lning kiri desa u inson pulga nisbatan qandaydir bir mensimagan pulni behudaga sarf qiladigan inson bo'ladi va bu insonni hayotidagi pul o'rni judayam past baholandi qo'lni kirichalik baholandi va u yo'qolib yo'qolib ketsa ham qo'lni kiriku deb qiynalgan paytlari esa ana o'sha pulni topish uchun harakat qilish imkoniyati unaqa bir katta motivatsiya bermaydi yoki pulsiz biron narsaga erishib bo'lmaydi deydi insonlar va bu insonlar endi hamma narsani munosabatni kelin olishni erga tegishni qo'shni bilan gaplashishni to'yga borishni hammasini pulga bog'lashadi mana bu ikkinchisi jamiyatga munosabat uchinchisi pulga munosabat endi insonni mehnatga munosabati mana man xunuk bo'lsa ham qo'lni rasmini chizdim qo'l endi oyoqni ham rasmini chizishim mumkin mana xunuk bo'lsa ham mana oyoq rasmi ya'ni inson qo'li uni oyog'i uni umumiy ichki va aql va muskul kuchi uni mehnati hisoblanadi mehnatga munosabat mehnatkashlik va dangasalik bilan baholanadi demak inson o'sha mehnatga munosabatida yoki mehnatkash yoki inson dangasa bo'lishi mumkin ekan endi insonni sog'ligiga munosabati sog'ligim boyligim kasal bo'lib qolmaymanmi kabi insonni xarakterologik xususiyatlari ichida sog'ligiga tanasiga munosabati bo'ladi endi shuncha narsani chizib tashladik insonni xarakterologik xususiyatlarini ichida demak o'ziga ishonish yoki o'ziga ishonmaslik insonlarga egoizm bilan munosabat qilish yoki ularga o'zini qurbon qilish altruizm bilan munosabat qilish dangasa bo'lish yoki hamma narsani mehnat bilan baholab mehnatsiz hayot yo'q mehnat qilmagan inson hech narsa yemaydi degan yoki pulga munosabati buni hammasi qo'shilib sizning sizning va sizning xarakteringizni paydo qiladi farzandingizga qarang unga qanaqa boylik bermoqchisiz xarakter boyligini bering ya'ni insonning xarakterini ichida o'ziga nisbatan bahosi meni qo'limdan keladi deyishi iroda chidam bardosh degani maqsad qo'y olish degani jamiyatga bo'lgan munosabati esa jamiyatga qarab jamiyat yaxshi o'z o'rnimni topa olaman insonlarga o'zimni tan oldira olaman degani jamiyat menga xizmat qiladi men jamiyatga xizmat qilaman degani pulga mehnatga sog'ligiga munosabatlarni ichida ham insonni xarakteri yotadi bu xarakter esa ota onadan ota onani pulga jamiyatga o'ziga munosabatni o'rgatishidan paydo bo'ladi va keyinchalik shakllanadi xarakter har kuni shakllanadigan narsa xarakter agar siz istasangiz o'zgaruvchan narsa xarakterimiz to'g'ri kelmay qoldi deganda boshqa bir insonni dangasaligini ko'tara olmasligingiz yana bir insonni egoizm xudbinligini ko'tara olmasligingizni aytasiz sizni xarakteringiz qanday ekan oilalar buzilishiga farzandlar tarbiyasidagi xatoliklarga sabab bo'layotgan sizning xarakteringizmi yoki farzandingizda shakllangan xarakter sizga yoqimsiz ta'sir qilyaptimi bizga murojaat qiling farzandingiz xarakteri haqida ma'lumot beramiz ishlab beramiz va xarakterning ichki xususiyatlarini qanaqa qilib shakllantirsa bo'ladi degan va bu xarakter bilan qanaqa qilib hayotda baxtli yashash mumkin degan savollaringizga albatta javob beramiz